bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahloh ta subhanva taolo barchalarimizni oilalarimizni dunyodagi eng baxtli oilalardan biri bo'lishligini o'zi muvaffaq qilsin oila mavzusidagi demak ayollarga tavsiyalar degan mavzuni boshlagandik galdagi mavzu nazofatu deb nomlanadi de, nazofat poklik tozalik osoyishtalik bu juda ham muhim bo'lgan mavzulardan hisoblanadi aslida tozalik shatrul iymon va iymonni yarimi musulmonni belgisi hisoblanadi din targ'ib qilgan narsa poklik inson o'zini jismini pok saqlashligi o'zini manzilini makonini kiyimini atrofini pok saqlashlikka musulmon inson buyuklingan demak oilada de, ayol kishi ham aynan buyuklingan targ'ib qilingan narsalardan bittasi aynan uh, uni pokligi zero uh, muallif uh, hafizaulloh aytyaptilarki go'zallik bu insonni jalb qiladigan narsa va uh, go'zallikni yarimi go'zallikni asosiy qismi bu poklikda tozalikda har doim ham xunuk uh, uh, insonni biz agar ko'z o'ngimizga keltiradigan bo'lsak o'ziga qaramagan liboslarini tartibga solmagan uh, kiyimlarida jismlarida ba'zi bir nuqsonlari bor bo'lgan inson deb fikr yuritamiz demak yuzlari toza bo'lgan kiyimlari toza bo'lgan badanidan badbo'y hid chiqmagan inson bu eng chiroyli eng ko'rkam inson hisoblanadi o'tgan galgi suhbatimizda biz erkakka ziynatlanishlik mavzusida suhbat qilgan edik demak bu o'z o'zidan shu mavzuni davomi demak poklik ayol kishi o'zini jismi haqida liboslari haqida manzili uyi haqida tashvishda bo'lishi kerak va farzandlarini tozaligi osoyishtaligi haqida ayol kishi g'amda bo'lishligi kerak muallif hafizahulloh keltirib aytyaptilarki onalarni soliha onalarni qizlarga bergan tanbehlarini eshiting ey qizim san poklikdan ya'ni badaningni tozaligidan g'ofil bo'lmagin va albatta demak sani badaningni pokligi pok bo'lishliging yuzingni yorug' qiladi yuzingni chiroyli qiladi ziyoli qiladi va sani turmush o'rtog'ingni sani yaxshi ko'rishligiga sababchi bo'ladi va sandan har xil kasalliklarni illatlarni ketkizadi jismi pok yuradigan inson sog'lom bo'ladi har doim o'zida bo'lgan iflosliklarni zararlarni badbu hidlarni ketkazib yurgan har doim osoyishta saranjon yurgan inson sog'lom bo'ladi deb nasihat qilyaptilar va seni jismingni ya'niki poklik seni jismingni quvvatli qiladi va seni jismingni amal uchun quvvatli qiladi mustahkam qiladi dedilar va davom etib aytyaptilarki badbo'y hid chiqadigan ayol qaysi bir ayoldan badbo'y hid chiqadigan bo'lsa demak u ayolni tabiat yaxshi ko'rmaydi insoni tabiati so'ymaydi va undan ko'zlar yuz o'giradi undan quloqlar yuz o'giradi va agar turmush o'rtog'ingni kutib oladigan bo'lsang uni xursandchilik bilan yuzingni yorug'ligi bilan kutib olgin agar biz muhabbatni bir jism deb oladigan bo'lsak uni ruhi yuzdagi tabassumdir deb onalarni qizlariga qilgan nasihatlarini bayonini keltirdilar haqiqatdan bu insoniy tabiatda bo'lishi mumkin bo'lgan narsalar bu emas bu nuqson emas ehtimol bu suhbatlarni eshitgan insonlar har doim ham aytamizki past sanashlari mumkin e'tibor qilmasliklari mumkin yo'q bu e'tibor qilinishligi kerak bo'lgan mavzulardan piyozlarni hidlaridan sarimsoq piyozni hididan ovqatni hididan jismimizga urib qolish ehtimoli bo'lgan yoki bo'lmasa farzandlarimizni o'sha kichkina hali ulg'aymagan hali go'dak bo'lgan farzandlarni xizmatlari natijasida ayollardan kelib qolishi mumkin bo'lgan hidlar a ma'lum bir sabablardan o'zida bo'lmagan sababga ko'ra ham hid kelib qolishlik ehtimoli bor demak mana shu narsalardan ehtiyot bo'lsin deb aytyaptilar musannif hafizaulloh yana batafsil qilib ochib yuqori qilib bayon qilib aytyaptilarki tasavvur qiling erkak kishi uyiga keldi uyiga kelsa ayolidan xunuk hid chiqib turibdi bu erkakni xursand qilmaydi erkak kishi uyiga keldi uyiga kelsa farzandlarini kiyimlari yaxshi emas farzandlaridan badbo'y hid chiqib turibdi yoki bo'lmasa erkak kishi uyiga keldi uyga kiradigan bo'lsa oshxonasi tozalanmagan hammomlardan sassiq hid chiqib turibdi erkak kishi kecha mehmon kutuvdi uyiga kelsa xuddi shunday turibdi mehmon kutilingan xona hali yig'ishtirilmagan saranjon qilinmagan va hokazo va hokazo har bittasi bugun kundaligimizda bizni hayotimizni zarurati tushadigan muomalatlarni hammasida insonni qalbini oshiq qiladigan narsa poklik islomni poklikka bo'lgan buyug'i juda ham eng go'zal buyuruqlardan bittasi musulmon inson xuddi shunday bo'ladiki undan hech kim nafratlana olmaydi musulmon insonda hech qanaqangi nuqson bo'lmaydi ayb bo'lmaydi kamlik bo'lmaydi va undan badbo'y hid ham kelmaydi chunki u jismini yuvib yurishlikka buyurilgan bir haftada hech bo'lmaganda bir marotaba g'usul qilishlikni shariat bizga buyuradi va har doim tahorat bilan namoz o'qishlikka yuzimizni qo'llarimizni oyoqlarimizni yuvishlikka buyuradi agar jismimizga kiyimimizga jasadimizga biron bir najosat tegib qoladigan bo'lsa uni ketkizishlikka bizni shariat buyuradi xuddi shunday oila munosabatlarida ayol kishi poklikka osoyishtalikka buyuradi xosatan alloh subhanahu va taolo ayol bilan erkakni o'rtasida avrat deb qur'oni karimda sanagan nuqtalar kechqurun xuftondan keyin ertalab bomdoddan oldin va peshin namozidan keyin libos yechiliadigan payt mana shu paytlarni alloh subhanahu va taolo avrat insonlarni avratlari deb sanadi de. mana shu paytlarda erlari bilan yolg'iz qoladigan o'rinlarda o'zlarini jismlari kiyimlari haqida diqqatli bo'lsinlar va umuman uy vazifalari ishlari mavzusida farzandlarni yurish turishlari xonadonlarini pokligi osoyishtaligi e'tiborli bo'lsinlar biz har doim ta'kidlaymiz poklik bu iymonni yarimi kambag'allik isqirtlik degani emas kambag'al inson faqit inson iflos bo'lsin isqirt yursin kiyimi kir bo'lsin degan gap yo'q eng yaxshi tozalovchi omil vosita bu suv alhamdulillah alloh bizga bugun suv ne'matini berdi suvdan mahrum bo'lganimiz yo'q hamma narsani suv toza qiladi qo'limizni yuvamiz toza bo'ladi yuzimizni yuvamiz toza bo'ladi liboslarimizni yuvamiz toza bo'ladi va oxirgi kunlarimiz oxirgi asrlarimizda tozalovchi tozalanuvchi moddalarni ashyolarni ko'payganligi biz uchun bu mavzuda biron bir uzrni qoldirmaydi bugun hech qanaqangi uzr yo'q isqirtib yashashlikka sassiq badbo'y hidga o'ralashib yashashlikka hech qanaqangi uzr yo'q chunki tozalanuvchi vositalar ko'paydi oddiygina yengil harakatlar bilan bugun hamma narsani badbo'yligini yomonligini zararini biz ketkazishligimiz mumkin demak oilani mustahkam qiladigan omillardan bittasi bu nazofat biz erkaklarni mavzusida erkaklarni ham xuddi shu narsaga buyurgan edik va vaxosan ayollar ham buyuriladigan narsa shu o'zingizga e'tibor bering farzandingizga uyingizga e'tibor bering chunki bu narsa sizni go'zal qiladi sizni ko'rkam qiladi go'zal ko'rkam ayolni eri har doim unga oshiq bo'ladi alloh haq subhanahu va taolo oilalarimizga o'zi mustahkamlikni bersin vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh